Assalomu alaykum. Taxminan 50 litr badushka kelgan bo'lsa, bu 21 yo 22-si yo 23-si ketyapti Buxoro viloyatiga. Buxoro viloyati Qo'qon shahrida navoda avtomobil yopilib qolsa, Cobalt'mi, Captiva'mi, Malibu 2'mi xudo xolisi Inamarka turidagi avtomobillarning hammasini ochib beradigan ustalar bor. Siz nima edi? Alisher. Alisher aka degan akamiz, hozir bizlarni ham oldimizga kelib shogirdlariga olib beryaptilar. O'zlarida ham bu narsa bor ekan. Rabochi nomer 98. Aha, aytaveri. 150 8012. Nomer eslab qolasizlar. 150 8012 98. 98. Alisher aka, agar bu Buxoro shahri ichida i Qo'qon tumanida Navoda mashinalar yopilib qolsa, shu nomerga murojaat qilishingiz mumkin. Bu akamiz Peshko. Buxoro viloyati Peshko tumani. Ha, Peshko tumanidan ekanlar. Ismingiz? Nurullo. Nurullo. O mashallah. Ismlari go'zal ekan. Xo'p. Nomer 99-564-16-8. Ana Peshko tumanida Navoda mashinada yo'qolib qolsa, xullas O'zbekiston bo'ylab ustalarga murojaat qilasizlar. Bu akalarimiz ham ustachilik bilan shug'ullanishar ekan. Hozir o'sha padushkani olib ketishyapti. Butun O'zbekiston bo'ylab jo'natib yuborishimiz ham mumkin, lekin akalarimizni shu o'zlarining sohalari kerak bo'lgan narsalarni shaharga kelib olib ketayotganligi uchun xudo xolisi bu narsani ham kelib olib ketishyapti. Ishdingizni tekshirib beryapmiz. Shunaqa narsalar kerak bo'lsa aloqaga chiqinglar. O'zingizlar kelsanglar, shunaqa qaysi rayonda, qaysi viloyatda yashaydigan bo'lsanglar, o'sha ishlaydigan bo'lsanglar, o'sha viloyatni nomini aytib, o'sha videoga joylab qo'yamiz. Xalqqa foydali bo'ladi. Endi kimdirlar mashina qutlanib qolsa, usta topolmasligi mumkin, ozgina qiynalishligi mumkin. Bu videodan foyda topsanglar biz ham xursand bo'lamiz va akalarimizga ham xudo xolisi manfaat tegadi. Hammaga sog'lik salomatlik. Navoda eshik ochadigan ostiqchilar, padushkalar kerak bo'lsa aloqaga chiqinglar. Viloyatga jo'natib yuborishimiz ham mumkin. Xudo xolisi Buxorolik akalarimizga ham berib yubordik. Buxoro shahri, Qo'qon tumani, Peshko tumanida mashinalar yopilib qolsa, o'sha videoda aytilgan nomerlarga telefon qilasizlar. Xudo xolisi ochib berishadi. Qirmasdan, chizmasdan, sindirmasdan ochishga harakat qilishadi. Hammaga sog'lik salomatlik.